Bir kamzolim bor edi. Kiysa odam uyalar. Chunki olmadik joyin yeb qo'yishgan kuyalar. Qishda uni ehson deb berdim muhtoj qo'shnimga, o'sha kuni shu kamzol kirib qoldi tushimga. O'tganmishman olamdan chorshanbaning tongida, turganmishman do'zaxning shundoqqina yonida. Emishman sher yalang'och, na molim bor, na pulim, ko'zlarimda dahshat u, qo'limda yirtiq kamzol. Oh, u olov, u azob qovurilarmish odamlar. Qayta yonishib sovurilarmish odamlar. O't menga ham urarmish, yo'qay deb yuz ko'zimni. Shu teshik kamzol bilan to'sarmishman o'zimni. Faqat yirtiq joyidan har gal jonim kuyganda der emishman qaniydi kamzol butun bo'lganda. Essizgina tiriklik qursin kiyib yeganim, shu yorug' dunyodan o'zimga olib kelganim. Oh, qo'shnima shunga ham rahmat degan. Olgan uchun rahmatni men aytsam bo'lar ekan. Kiyimlarim javonga sig'ib turardi arang, sandiqda qancha lattam qolib ketdi attang. Qarindoshlar ichra ham qiynalganlar bor edi, chehrasidan bilardim kim nimaga zor edi. Gadoy so'rasa 100 so'm javrardim, ensam qotib, tabassum bilan emas berardim yuziga otib. Bilsam muhtoj qo'shnimga tutqazganim bir tillo, oxirat sandig'imga tusharkan bo'p ming tillo. Yig'ib merosxo'rlarga qolib ketar molimni, o'ylamabman o'zimla olib ketar molimni. Yoshligimda har neni deyaversam meniki, bobom derdi, bolam, bergan narsang seniki. Kiyintirgan kiyinar, yedirganlar yeydirar, birin kiysang birini ehson qilgin deydilar. Shosh derdilar yaqinda, muhtoj odam qolmaydi, sadaqa beray desang hech bir odam olmaydi. Xoh yashirin, xoh oshkor, ehson qilgin ko'pmi oz, hatto tabassuming ham jannatga bir imtiyoz. Qarashib qol marhabo miskinning osh noniga, o'lmay turib kirib ol jannatning ayvoniga. Yirtiq kamzolni ushlab bir narsani o'ylardim. Bilganimda to'nimni, bilganimda ehson qilgan bo'lardim. Rahmat.